Ayol kişini qanchalik ko'p bilaman degan odam uni shunchalik kam biladi. Xotinga nisbatan shu gapni aytganda er xotinini faqat yomon yoki yaxshi tomonini ko'proq bilishi mumkin, ammo ikkalasini ham teng bila olmaydi. Jean-Jacques Rousseau'ning ushbu so'zlari turfa olamning hozirgi siz so'ragan mavzudagi videoroligiga muqaddima bo'lib xizmat qiladi. Mavzuni boshlaymiz. G'arb psixologlari oilali ayollarni o'rgangan holda eriga xiyonat qilgan yoki qilib yurgan ayollarni 5 ta turga bo'lishgan. Bunga sal keyinroq. Xiyonat aslida oilada nafaqat g'arbda, balki butun dunyoda kechirilmaydi. Bu borada tarixiy tajribalar hammamiz uchun chinakam darslikdir. Endi asl ma'lumotlarni aytishni boshlaymiz. Erga xiyonat qilgan ayolni g'arb psixologlari 5 xil fe'l-atvordagi o'zgarishga qarab bilish mumkin degan xulosaga kelishgan. Mavzu muhokamasiga qo'shtirnoq ichidagi chiroyli gaplarni yozishdan oldin sizdan iltimos, e'tibor qiling, g'arb psixologlari bu biz yashayotgan O'rta Osiyoniki degani emas. Demak, xiyonatni bilishning birinchi usuli. Teskarisiga aytganda, vafodor xotinning ahmoqligi uning ishdan uyga kelganda gaplaridan bilinadi. Bu gaplar esa faqat erkak ishsiz bo'lgandagina emas, u ishdan kelganda ham nolinish ohangidagi gaplardan sezilib qoladi. O'zini ma'suma qilib ko'rsatib, ishdan charchab kelganga o'xshab, eriga "Sen meni jonimga tegib ketding. Bir xil hayot seni joningga tegmadimi?" gapi. Bu uning xiyonatni tan olganidan dalolat berarkan. Bir xil hayot so'zi zamirida bir xil erkak so'zi yotarkan. Vo ajab. E'tiborga olib tahlil qilsang, rostdan ham shunday. Hadeb janjalga moyil ayollar eridan va ajralishdan umuman qo'rqishmaydi. Ikkinchi toifadagilar o'zini umuman sezdirmaydiganlar ekan, ammo buni ham bir amallab sezishgan. Bu toifadagi ayollar o'ta mug'ombir va o'zini hamisha erkakdan pastda qo'yib, u nima desa shunga tayyorday ko'rsatishadi o'zlarini. Ularning xiyonati oila qurilmasdan oldin boshlangan bo'lib, bu hol bir umr davom etishi mumkin ekan. Past ovozda gapirib, hamisha ishdan kech keladigan va uyiga oziq-ovqat ko'tarib kelib, er ko'ziga tik qarab, erini yo'q joydan, yo'q ayollardan rashk qiladiganlar aslida o'zlari xiyonatkor sanalib, ular avvaldan boshqani sevisharkan. O'zlarini sezdiradigan joyi bir dona elektron pochta va telefon. Ular shularni tekshirishni er boshlagandan janjalni avj oldirib qo'yisharkan. Negaki unday ayollar hamisha sevgisiga taalluqli nimanidir telefonda saqlarkan. 3-chi toifadagilar o'tmishdan qutila olmaydiganlar sanalib, ular har doim o'tgan sevgisi bilan hozirgisini solishtirib yurarkan va hatto nimadir yoqmay qolsa, darrov o'tmishga qaytib, u bilan muhokamani har xil ko'rinishda qilib, yana asliga qaytarkan. Bu turdagi ayollar oilani umuman qadrlamaydigan ayollar sanalarkan. Ularning xiyonatga moyilligi va xiyonatini shunday bilsa bo'ladiki, undaylar erni yuziga uning kamchiliklarini to'xtamay aytarkan. Bu esa uning aslida qanday erkakni xohlashi va ayni damda u bilan har damda uchrashayotganidan dalolat berarkan. 4-chi toifa eng qo'rqinchlisi bo'lib, ham xiyonat qilib, ham eridan nolinib, ham erini o'zidan hamma yerda pastda qo'yadiganlar. Bu toifadagi ayollarni xiyonatkorligini eridan boshqa hamma bilarkan. Erini ko'zini bu xildagi ayollar erdan ko'p pul topishi va oilada, aniqroq aytganda yotoqxonada ham erini deyishi bilan bo'yarkan. Avvalambor ruhshunoslar bundaylarni ruhiyatida faqat ochko'zlik, erkakka nisbatan demoqchimiz, bilan oilaga va eriga xiyonatini aniqlashar ekan. Oxirgi toifadagilar eridan faqat sevgi talab qilib, o'zi "Siz meni falonchi xotinini sevganchalik sevmaysiz" deydiganlar bo'larkan. Ular aslida gapidan oldinga aytgan erkaklarni xohlarkan va xuddi shunday erkakni bir umr axtarib yasharkan. Bu esa o'z navbatida xiyonat qilishga sharoit emas, moyillik boshlanganidan dalolat berarkan. 5-chi toifadagi ayollar xiyonatni ko'p vaqtgacha sir tutolmay, agar erini o'zi sezmasa, o'zi bildirib, keyin u bilan munosabatga oydinlik kiritarkan.
turfa olamni kuzatishda davom eting. Bu mavzuni yaqinda to'liq yechib yoritishga harakat qilamiz.